targetni nechta filiali bor? Hozirgi etilgan darslarning narxlari qancha va qaysi uslubda dars o'tasizlar? Hozirgi kunda demak 5ta filialimiz bor. Birinchi ochilgan filialimiz bu Uchtepa tumanida joylashgan. İkincisi Chilonzorda ochil, Chilonzor tumanida. Uchinchisi Shayxontohur tumanida. To'rtinchisi Olmazor tumanida. Beshinchisi Sergeli tumanida ochganmiz. Demek narxlarimiz mesela hammasida o'qitish metodikamiz bir xil, lekin narxlar har xilligi bor. Narxlar har xilligi bor. Bu nimadan kelib chiqqan narxlar? O'sha joyga to'layotgan arendamizdan kelib chiqadi birinchi o'rinda. İkinci o'rinda o'sha hudud kontingentdan kelib chiqqanmiz. Masalan, o'rtacha narxlarimiz o'rtachani oladigan bo'lsak 350-400 ming atrofida aylanadi. Endi maxsus kurslar bor, masalan, uchun IELTS bor, IELTS Turbo proyektimiz bor. IELTS Turbo'da o'sha tezlashtirilgan holatda olish, masalan, IELTS'da qanday qilib 0 da kelgan bola 6 oy ichida 6 olishi mumkinmi degan savol. Mumkin deymiz biz. Çünkü çıkarganmiz natija. 0 da kelgan bola vaqti absolyutni bilmaydi. G'irtaligi maktabda koridorda bitirgan bola. Kelyaptida, masalan, uchun uje unga insight bo'lgan yoki insight bo'lmasa ham ota-onasi kelganda aytadi, men o'g'limni Singapur rivojlantirish institutiga kirgizmoqchiman yoki Westminster yoki Inha'ga kirgizmoqchiman. Nima qilsak bo'ladi? Vaqt juda ham oz. Qanday qilib men ham farzandim shunaqa institutlarda o'qisa bo'ladimi? O'zi aslida iloji bormi deganda biz aytamiz, iloji bor. Mayli, nima qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda unga ichida insight portlatishimiz kerak, insightni. Uje nima uchun o'sha insight kerak unga? O'sha institutda haqiqatan o'sha borib o'qishiga loyiqligini sezgandan keyin, aynan mana shu institutda men o'qiyman degandan keyin bola 6 oyda biz 6 oldirganmiz. Oldirib kelyapmiz ham hozir. Masalan, shunaqangi o'qituvchilarim bor IELTS'dan. O'qituvchilar biz anaqaga bo'lingan. Masalan, IELTS'gacha boshqa o'qituvchi o'qitib beradi, keyin IELTS'da boshqa o'qituvchi chiqarib beradi. Lekin shunaqa proyekt bor, IELTS Turbo degan proyektimiz bor, unda bitta o'qituvchi ishlaydi. Bitta maxsus o'qituvchi, uni uchun 0 bo'ladimi u yoki qaysidir joylarda o'qigan yoki o'zi self study qilib o'qiganda qaysidir joylarda kamchiliklari bor. O'qituvchi holatda bir boshdan tozalab chiqadi. Qayerda qanaqa kamchilik bo'lsa, grammatikasida kamchilik bo'lsa, tozalik to'g'rilaydi. Listening, reading, speaking hammasi aspektlari alohida-alohida ishlaydi. Ana unda qarabsizki, 6 oyda 6 oladi, lekin 7 va'da bera olmayman. 7 olish nikak iloji yo'q. Qiyin narsa. Lekin 6 olgandan keyin 7 olishgacha qancha vaqt ketadi desa, yana 2 oy oralig'ida ishlaydi. Uje 6 dan keyingi band scorelarda ularda experience kerak. Ancha muncha tajriba kerak. Ko'proq ishlash kerak, lekin 5.5 6 olishga unaqa juda katta tajriba talab qilmaydi. Buni IELTS o'qitayotganlar ham, IELTS o'rganayotganlar ham juda ham yaxshi biladi. Lekin men boshqalarning metodikasi xato, boshqalar cho'pchak to'qiyapti, boshqalar firibgarlik qilyapti deb hech qachon aytmayman. Chunki bu chunki konkurentsiyani men yaxshi ko'raman. Mana bugungi mavzuyimizni ham konkurentsiya deb nomladik. Nima uchun? Chunki men konkurentsiyani yaxshi ko'raman. Konkurentsiya qancha kuchli bo'lsa, har birta o'sha konkurentsiyada ishtirok etadigan o'quv markazlar o'zini ustida ishlaydi. Konkurentsiyada o'zimni o'rnimga ega bo'lishim kerak. Men konkurentsiyada yutib chiqishim kerak deb o'zini ustida ishlaydi. Mana misol uchun oldingi ko'rsatuvlarda o'quv markazi rahbarlari chiqdi-da, misol uchun aytdiki, ko'pchilik o'quv markazlar cho'pchak to'qiyapti, odamlarni ishontiryapti. Xalqqa nisbatan qarab, o'quvchilar ko'zingizni ochinglar degan so'zlarni ishlatibordi. Juda ham achinarli bo'lib qoldi. Ya'ni konkurentsiyada sog'lom raqobat yo'qmi deb ko'pchilik komment yozib tashlashdi. Ya'ni o'quv markazlarida hozirgi kunda yana bir xursand bo'ladigan joyimiz bor. O'quv markazlar assotsiatsiyasi ochilgan. Bunga ochgan insonlarga minnatdorlik bildiraman. Yaqinda o'zi eshitdik, biz ham qo'shilyapmiz shu narsaga. O'quv markazlari assotsiatsiyasi ochilgan. Buni mashhur o'quv markazining rahbari Anvar aka degan inson ochganlar. Buni ichida deputatimiz ham bor, Bobur aka. Bu narsaga juda ham xursand bo'ldim. Mana pandemiya davrida ham o'sha assotsiatsiya indamay qarab o'tirmadi-da. O'quv markazlarga kayfiyat berib, ruhlantirib, motivatsiya berib, davay-davay kelinglar, qo'shilinglar, bir narsa qilaylik, xat bilan chiqinglik, o'quv markazlarga ham ruxsat olaylik. Pandemiya davrida qanaqadir o'qitish metodikalarini ishlab chiqaylik deb ancha onaqa qilishdi. Harakat qilishdi. Endi qarang, bunaqangi o'quv markazlar birlashib, rahbarlar birlashib bir yo'nalish O'zbekistonda o'quv markaz faoliyatini kuchaytiramiz deb turganda kimdir chiqib turib,
o'quv markazlari cho'pchak to'qiyapti, o'quv markazlari xalqni aldayapti desa bu qanday bo'ladi? Bu nima degani bu? Uje uyatmasmi bu? Biz o'quv markaz faoliyatini O'zbekistonda rivojlantiramiz deb bayda assotsiatsiya bong urib kelinglar, qo'shilinglar, birlashaylik deb turganda kimdir chiqib turib, bunaqa deyishi juda ham bir xunuk holat bo'ldi.